Amir Temur dedi, kaçan bizden koronavirüs ketadi. Siz etin, siz ko'p narsalar bilasiz. Mana etin menga shuni. Men ma'mula ham so'rayapti. Juda siqildik. Qachon koronavirus ketadi? Qachon ketadi? Mamo ikkitasini ko'rdim. Bo'ldi, boshqa hech kim yo'q boshqa ko'chada. Qachon koronavirus ketadi? Qattu jildaq sularni ichib o'tiramiz. Shunaqami-da? Salom guruhdagilar, qalaysizlar, qanaqasizlar? Mana biz karantinda eplab ko'chada yuramiz bilamanlab. Qalaysizlar o'zingizlar, qora ko'zingizlar, tashab ketmayaptimi yurgan yigitingizlar, qizingizlar? Ne anki qo'yib qo'ydingiz? Voy, anaqa nima qilasiz? Boshingdan flash qo'yib yuboraman, hozir Red Bull o'sib chiqadi.